Assalomu alaykum hammaga. Bugungi jonli efirimizni mavzusini aytaman. Bu jonli efir mavzusi endi ko'pchilikka qiziq bo'layotgan hozirgi kundagi o'zgarishlar. Portugaliyada eng katta o'zgarishlardan biri bo'lgan, hozirgi kunda shov-shuv bo'lgan yangiliklar bu albatta fuqarolik haqida yangilik bo'ldi. Ya'ni fuqarolikni 10 yilga o'zgarishi. Ya'ni 10 yillik bo'lishi, fuqarolikda yana boshqa tomonlari ham o'zgargan. Ya'ni 10 yillik bu naturalizatsiyada o'zgargan bo'lsa, qolganlari, masalan, farzandi tug'ilganlar nima qilyapti yoki turmush qurganlar, masalan, o'zining turmush o'rtog'i orqali, ya'ni Portugal fuqarosi bo'lsa qanday qilyapti, shunga o'xshab, masalan, men bu hozirgi qo'lda ushlab turgan qog'ozni, mana shu ma'lumotni ofitsialniy sayt justiça.gov.pt, ya'ni Justiça degan saytdan oldim. Bu Justiça ya'ni o'zini sayti bor va shu yerda yangilik qilib e'lon qilgan. Endi bu saytda bular ham hozircha bu aniq ma'lumot kirgizmagan, lekin umumiy qilib ma'lumot aytib o'tgan. Eng asnovnoylarini aytib o'tgan va hozirgi kunda haqiqatdan ham qonun o'zgargani bilan endi 10 yillikka o'zgargan deyapmiz, boyagi 7 yillikka o'zgardi dedik anaqa portugal tilida gaplashuvchilar uchun. Shunday qilib aytdik, lekin hozir instruksiya yo'qda, haligacha hech kim, masalan, konservatoriya bo'ladimi, shu hujjatlarni IRN qabul qiladi, konservatoriya bo'ladimi yoki masalan advokatlar bo'ladimi yoki yanadir kimlardir bo'ladimi, hech biri aniq instruksiyani hali qo'lga kiritmadi. Ya'ni davlat tomonidan shunaqa bo'ladi, bu tomon bunaqa, bunga bunaqa ekzamen topshiradi, bu joyga boriladi, bunaqa qilib topshiriladi degan aniq narsa ko'rsatilmagan. Ya'ni hozirgi kungacha, masalan, shu qonun hozir 19-maydan boshlab yangi qonun 19-maydan boshlab ishga tushadi deb yozgan va ishga tushdi ham, lekin 90 kun berilgan shu qonunni oldin mana shu davlat tomonidan to'xtalib, ya'ni o'rgatiladi. Bularga formatsiya deyiladi, ya'ni bularga shu ma'lumotlarni berib o'tish kerak. Ya'ni bularga deganda imенно davlat xodimlari ham, ya'ni shu narsani qabul qiluvchi, shu nasionaliyat, ya'ni fuqarolik bilan ishlovchi, fuqarolikka yechim beruvchi, ya'ni qabul qiluvchi davlat organlari, shu IRN hozirgacha o'zlari ham aniq ma'lumot bila olmaydi. Masalan, hozirgi kunda mijozlarimiz boryapti va u yerda o'zlari ham biz bilmaymiz, bizlarga hali o'rgatilmadi qanaqa hujjatlar qabul qilish kerak. Ya'ni bu hujjatlar, masalan, oldingi hujjatlarni qanaqa qilib hozirgi qonunga moslashtirib qabul qilish kerak ekanligini hech kim bilmaydi. Ya'ni ular ham bilmaydi va advokatlar ham hozirgi kunda umumiy informatsiya berib o'tilgan, shunaqa bo'ldi deb, lekin aniqlik kiritilmagan. Shu. Endi qarang. Nasionalidad haqidagi Justisada olingan informatsiyaga ko'ra, endi bu informatsiya umumiy holda aytib o'tilgan, qanaqa katta o'zgarishlar bo'lganligi haqida. Bu yerda aytyapti, hozirgi kunda masalan oldinlari Portugallarning farzandlari fuqarolik ola bilsa, endi masalan Portugallarning nafaqat farzandlari, balkim Portugallarning nabiralari ham ola biladigan bo'lgan deyapti. Bu yerda ma'lumot biznetus deyiladi. Biznetu cidadão português. Ya'ni Portugaliyaning originari degan, ya'ni Portugaliyada tug'ilib Portugaliya fuqaroligini olgan shu Portugal fuqarolarining nafaqat farzandlari, balkim nabiralari ham ola biladi degan informatsiya kirgizilgan. Aytyapti, bu yerda masalan 5 yil yashab o'tgan
ya'ni yashab o'tgandek 5 yil yashab kelayotgan va hozirda ham yashab kelayotgan ota onaning farzandlari ham fuqarolik oladi deyishyapti. Ya'ni bizlarda agar esinglarda bo'lsa, juda ham qulay edi. Ota onasining biri 1 yillik rezidensiyasi bo'lsa, farzandiga avtomatik tarzda yoki avtomatik tarzda masalan o'zlari berishardi fuqarolik. Agar fuqarolik kerak emas deb отказ yozsang berishmas edi. Hozirgi kunda bu avtomatik tarzda bo'lmaydi. Albatta ariza topshiriladi, u ko'rib chiqiladi va shundan keyin beriladi, lekin 5 yil ota-onaning birida 5 yil legal tarzda hujjati bo'lishi kerak. Ya'ni bu degani endi hozir bu yerdan aytib o'taman, yana gapiradigan gaplar bor. Bu yerda aytmoqchi, ota-onasining birida 5 yil rezidensiyasi bilan 5 yil davomida rezidensiya bilan yashab kelayotgan bo'lishi kerak. Rezident kartasi bilan deb aytgan. Endi rezident autorizatsiya rezidensiya yoki legal deyiladi. Legalmente deb aytilyapti. Em Portugal. A pelo menos deyapti. A pelo menos 5 anos deyapti. Keyin yana aytyapti. Endi hozir hamma narsasini aytib o'taman. Bu joyda ko'p o'zgarishlar bo'lgan, lekin hamma narsasi ham kiritilmagan. Naturalizatsiya bizlarda ko'p eng qiziq bo'lgan va ko'p odamlarga taalluqli bo'lgan naturalizatsiya. Bu naturalizatsiya degani nima? Bu Portugaliyada oldinlari 5 yil yashab legal yashasang, shu naturalizatsiya orqali, ya'ni modda 6.1 moddasi orqali hujjatni ola bilardi. Ya'ni fuqarolikka ariza topshirilib, u ko'rib chiqilib, 1 yil, 1,5 yil davomida ko'rib chiqilib, shundan keyin hujjat olinardi. Endi bu yerda naturalizatsiya haqida gapirib kelishgan. Naturalizatsiya qanaqa bo'ladi deyapti. Endi buni o'zining usloviyalari, shartlari bor. Birinchi o'chirda va o'zgarishlardan biri Portugal tilini suffisient, conhecimento suffisient deyapti. Bilish kerak. Bu suffisient degani yetarli darajada. Yetarli darajasi bu A2 uroveniga taqaladi. A2 urovenida tilni bilsang, shunda plus bu hozirgi mana qonun bilan oldinlari A2 urovenida yetarli edi. Mana hozirgi yangi qonun bo'yicha bu nafaqat til haqida aytishyapti. Bu yerda albatta kulturasini, istoriyasini bilish kerak, simvollarini bilish kerak deyapti. Bu o'zining haq-huquqlarini ham bilish kerak deyapti. Portugaliyaning ya'ni Portugaliyaning qonunidan ham xabardor bo'lish kerak deyapti. Ya'ni politikasi tomonidan organizatsiya politika de Estado português, ya'ni Portugaliya qanaqa tuzilishi, buni organizatsiyasi, politik organizatsiya qanaqa shaklda ekanligini va qanaqa nimalardan iborat ekanligini albatta bu haqida ham bilishinglar kerak deyapti. Ko'ryapsizmi? Ya'ni bu fuqarolik olishda ham shunaqa shartlar qo'yapti. Endi assalomu alaykum. Ko'plab samarqandliklar Schengen turistik vizasi bilan Portugaliya ID'sini olishyapti ekan. Bu mashmish emas, ko'p marta shu masalada duch keldim debdi. Sizning fikringizni bilmoqchi edim debdi. Endi hozirgi kunda men ham eshityapman. Endi bu narsada albatta olayotganlar bor, lekin olgandan keyin nima bo'layotganlarini men bilmayman. Masalan, hozirgi kunda ko'p eshitayotgan bo'lsanglar, masalan, Ispaniya viza viza deb mana shu turist vizasi bilan Ispaniyaga kelib, hujjat topshirib, VNJ'sini olayotgan ekan. 2 yillik VNJ odamlar borib kelayotgan ekan, o'zlarining yurtiga hech qanaqa muammo bo'lmayotgan ekan. Anaqada shu tamoznada hech qanaqa
muammosiz o'tayotgan ekan, hujjat hammasi joyida ekan, original ekan deb shunaqa deyishyapti. Endi men buni rost aytsam bilmayman, chunki biz Portugaliyada ishlaganimiz uchun, lekin bitta narsa meni qiziqtiryapti. Uni narsani hali etapi kelmadi, chunki hozir hammasi olyapti, hali yangilashga kelmadi. Endi yangilash paytida qanaqa bo'lar ekan, shuni bilmoqchiman. Chunki bu bizlarni Portugaliyada qilayotgan ishlarimiz, boya hujjat olib berish, boya hujjatlarga yordam berish, hammasi bizlarni уже keyingi etapini ham bilamiz. Yangilashda qanaqa bo'lyapti, bu hujjatlar yangilanadimi, yo'qmi, shu haqida bilamiz. Ya'ni bizlar o'zimizni qilayotgan ishimizni уже keyingi etapini ham bilamiz. Hozirgi olyapgan, masalan, Ispaniyani rezidensiyasini olyapganlar bor. Yana qayerdir Polsha, Latviya, Litva ko'p olyapganlar bor, lekin ularni olganidan keyin hujjatni qanday qilib yangilash menga qiziq bo'lyapti. Hujjat qanday qilib yangilanishi va hujjat yangilanadimi yo'qmi va unaqa shartlari, usullari qanaqa bo'ladi, shu haqida ham endi men bilmayman. Atak men o'zim aytadigan bo'lsam, juda ham qattiq tekshirishinglar kerak, ularga savol berishinglar kerak. Bular qanaqa kompaniya va nima uchun sizlarga hujjat qilib beryapti? Masalan, qanaqa asosda nima hujjatlar topshirishyapti? Keyinchalik sizlarga bu narsa последствия, ya'ni sizlarga bu narsa qiyinchiliklar olib kelmaydimi? Shuni bilishingiz kerak. Chunki men eshitishimcha, ya'ni meni shunaqa mijozlarimiz bor, to'g'ridan-to'g'ri shular bilan gaplashgan va bizlar bilan keyinchalik aloqaga chiqqan, lekin shu mijozlarimiz aytishyaptiki, biz gaplashdik, hujjat so'rashyapti, lekin hujjat masalan u odamda yo'q desa, masalan sani do'stingda bormi shunaqa hujjat yoki qo'shningda bormi shunaqa hujjat deb so'rashyapti. Bu degani nima? Bu hujjat original nomericha qoladi. Hujjat nomer, masalan diplom deylik, diplom. Shu hujjat original nomericha, lekin ism familiyasini o'zgartirishib bular kirgizyapgan. Topshirishyapti immigratsioniga, hammasi onlayn, masalan Ispaniyada onlayn va keyinchalik chaqiradi. Shunday qilib bu bitta gaplar aytganda soxta hujjat bo'lib qolmasin-da. Kimnidir hujjati, lekin kim ism familiyasi o'zgargandan keyin soxta bo'ladi. Soxtalashtirish bilan qilyapgan bo'lsa, bu sizlarni ishingiz bo'lgani uchun birinchi javobgarlik sizlar bilan bo'ladi. Ya'ni siz javob berasiz bunga, tushunyapsizmi? Shunga bizlarning har bir qilgan klientlarimizning ishlaridan albatta bizlar oldin eng birinchi bu klientlarni o'zini o'ylaymiz. Klient keyingi etapda qanaqa bo'ladi? Ya'ni bizlar bunaqa klientlarimiz riskka qo'ymaymiz. Shunga men sizlarga ehtiyot bo'linglar deb aytgan bo'lardim. Chunki men eshityapganlarim, masalan bitta mijozimizdan diplom so'ragan. U men diplomni emasman, menda diplom yo'q degan. Unda do'stingdan topib kel degan. Keyin u xush qonishni boshlagan. Qanday do'stim diplomini meni o'rnimga topshirsa deb keyin o'zi bizlarga murojaat qilgan va hozirgi kunda bizlar ularni biz u kishini рабочий viza ishlarini qilyapmiz. Portugaliyada qilib o'zi topshirib qo'ydik konsulstvaga. Ya'ni bu degani bizlar hozir unga рабочий viza tayyorlayapmiz-da. Shu ishlarni qilyapmiz. U ham olmoqchi bo'lib, lekin shunaqa bo'lgan. Shunga e'tibor beringlar. Men aniqlashtirib ayta olmayman, chunki men u narsada hali bilmayman. Hali masalan kuyib qolgan odamlarni eshitganman. Portugaliyaning o'zida ham bo'lgan, rezidensiyasini olgan. Masalan bizlarda ham Portugaliyada bo'lgan. Shunaqa odamlar soxta hujjatlar kirgizib, soxta hujjatlar olib berishgan va keyinchalik buni rezidensiyasini olib qo'ymoqchi bo'lishgan, olib qo'yishgan yokida boshqa soxta hujjat qilib berishgan. Masalan boshqa odamlar, masalan kimgadir haqiqiy hujjat qilib berib, faqat hujjatlarni soxtalashtirgani uchun keyinchalik rezidensiyasini qaytarib olishgan. Kimgadir soxta rezidensiya qilib berishgan. Bu endi shu odamlar qilib beryapgan odam bu davlat organlari emas. Shu odamlarda masalan yordam beraman deydi, pulni oladi, soqqasini oladida va shu hujjatni qilib beradi. Keyin qarabdiki, bu hujjat original emas. Va bu narsada qiyin narsalar bor. Shunga men tekshirishingizni va savol javob qilib, yaxshilab ular bilan gaplashishingizni sizlarga maslahat bergan bo'lardim. Portugaliyada nomad
viza olinadi, keyinchalik ID karta olinadi. ID karta bu bizlarda rezident kartasi deyiladi. Rezidensiya deyiladi. Titulda rezidensiya yoki kartonda rezidensiya, shunga o'xshab. Endi bu nomad kartochkasini, nomad bu digital nomad kartochkasini olish uchun albatta konsullik orqali qilinadi. Bizlarda ham bor u narsa. Masalan, kimdir distansion ishlayotgan bo'lsa, distansion olinadi. Boya siz aytayotganingiz, ha, nomad ID kartasi Ispaniyada qilinyapti. Bu nomad Ispaniyada qilinayotgani bilan ular yashash huquqiga ega, ishlash huquqiga ega emas Ispaniyada. Tushunyapsizmi? Ya'ni ishlash huquqidan mahrum. Ishlasa faqat distansionni ishlaydi, boya diplomi bilan qanaqadir kompaniyalarga Ispaniyani o'zida ishlash mumkin emas. Shunaqalar siz aytayotganingiz shu. Diplom so'rashgan, diplomdan keyin do'stim diplomini so'rashgan. Endi bu do'stim diplomini men maslahat bermas edim agar shunaqa odamlar bilan ishlang deb. Chunki ular sizni hujjatlaringizni soxtalashtirishdan hech qo'rqmaydi va undan keyingi ishlarda o'zingiz u tomondan hech qanaqa shubha bo'lish kerak emas. Demak, shubhali hujjat so'rayaptimi, demak topshirmanglar. Shunaqa. Endi men aytib o'taveraman. Agar savollaringlar bo'lsa, menga aytib ketaveringlar. Nima savollar bo'lsa, men endi bitta o'zim bo'lganim uchun bugun ozgina qiyinroq cho'zilib, u yoqqa cho'zilib, bu yoqqa cho'zilib qonuniy ishlab bo'ladimi? Qonuniy ishlab bo'ladi. Portugaliyada qonuniy ishlash uchun albatta, masalan, ishlash uchun ishchi viza bilan kelish kerak. Biznes qilish uchun biznes vizasi bilan. Endi masalan, agar siz ishchi vizasi bilan kelib keyin biznes qilsangiz bo'ladi. Agar даже biznes vizasi bilan kelib keyin ishlab ketsangiz, bu ikkalasi ham почти bir-biriga juda ham yaqin. Albatta biznes qilgan odamlar biznesni davom ettirish kerak degan emas. Biznesini to'xtatib ishga o'tishi mumkin, ishni to'xtatib biznesga o'tishi mumkin. Bu tomondan muammo yo'q. Oilasini birlashtirishi mumkin, ota-onasini olib keltirishi mumkin. Agar ota-onasining yoshlari to'g'ri keladigan bo'lsa, shunaqa holatlar to'g'ri keladigan bo'lsa, shu Ispaniya nomad ID'si xavfligini ko'pchilik bilmaydi. Yaqin 6 oy ichida bu muammo ko'tarilib, ko'pchilik endi bo'lishi mumkin. To'g'ri aytyapsiz. Bizlar o'zimizda masalan men o'zi maslahatlashaman, juda ham ko'p maslahatlashaman. Men shu advokatlarimiz bilan bu tomondan maslahat juda ham shubhali. Bizlar uchun bu narsa osonlikcha olinadigan narsa emas. Hech qachon oson narsani o'zi bo'lmaydi. Har doim bu qiyinchiliklarda o'tiladi, etaplarda o'tiladi, keyin olinadi. Masalan, bizlar o'zim ham Portugaliyaga kelganimda osonlikcha hujjatni qo'limga kiritmaganman. Ancha ishlaganman, hujjatlarni kutganman, tayyorlaganman. Bu degani oson narsaga uchaman desa, keyinchalik o'ziga muammo tug'dirishi mumkin. Bu Yevropada albatta har doim aytaman, o'yinchoq emas. Pul berib, og'zini yopish, unaqa narsa yo'q. Juda ham ehtiyot bo'lishinglar kerak. Endi bizlarning masalan mamlakatimizda bu narsa juda ham tez oshkora bo'ladi. Shunga har doim qilinadigan ishinglar doim to'g'ri yo'lda qilinsa, keyinchalik ham sizlarni xohlagan bir, masalan, kimdir tekshirmoqchi bo'lsa, kimdir nima qilmoqchi bo'lsa, hech narsa qila olmaydi. Ya'ni sizni o'zingizni polностью ishlaringiz puxta zo'r bo'ladigan bo'lsa, sizga hech kim hech narsa deya olmaydi. Sizni hech kim chiqara olmaydi. Hech kim sizga yangilab, masalan, yangilash paytida yangilab berish kerakmi? Yangilab berishi kerak bo'lsa, sud orqali bo'lsa ham yangilatasiz shu ishingizni. Agar sizni hujjatlaringiz hammasi zo'r topshirilgan bo'lsa. Masalan, Portugaliya ham hozirgi yaqin kunda onlayn sistemaga o'tyapti. Portugaliyada ham shu narsa bo'lishi mumkin. Portugaliyada ham xuddi shunday hujjatlarni onlayn kirgizib, keyin faqat отпечатка poliz topshirishga borishi mumkin, lekin hali to'liq unaqa sistemaga o'tilmadi. Hozir hammasi qog'ozda, hammasi tekshiruvda. Masalan, bizlarning mijozimiz, ya'ni mijoz bo'ldi. Keyin buni qanaqa muammosi bo'lgan? Bu odam indiyalik odam, Indiya.
fuqarosi. U shu Portugaliyani o'zidan turib Indiyaning sudlanmaganlik qog'ozini qildirmoqchi bo'lgan va kimdir qanaqadir tanishi, indiyalik tanishi orqali boshqa tanish topgan. U boshqa tanishiga sudlanmaganlik qog'ozini qildirgan, ya'ni bu spravkasini qildirgan va u spravka soxta bo'lib chiqqan. Tushunyapsizmi? Ya'ni Portugaliyaning o'zida ham soxta hujjat qiluvchilar kam emas va hozirgi kunda Ayma orqasiga tushgan. Ya'ni Ayma bu odamni, mana shu odam spravka qildirgan odamni, hali o'qib bergan odamga hali yetib bormadi. Hali bu o'qib bergan odam tanimas ekan ham. Какой-то boshqa tanishi orqali boshqasiga qildirgan. Bu odamni o'zini orqasiga tushgan. Bu odamga hujjat bermaymiz, senga kriminal, ya'ni senga jazo beramiz deyapti. Ko'ryapsizmi? Bu degani nima degani? Buni hujjatida boshqalar javobgarchilikka qilingunicha hozir buni qiladi, bunga qiladi. Keyinchalik ularni topishadi. Prosta bu как цепь bo'lib ketadi, цепьda bir-biriga ulanib ketgan narsada. Shunga albatta unaqa narsalarga men sababchi bo'lishni xohlamas edim. Men shunga aytaman. Bizlar unaqa narsaga aralashmaymiz. Agar bizlar to'g'ri deb bilsak va unaqa narsani qilgan bo'lsak, masalan qilgan bo'lganda imенно qonun bo'yicha to'g'ri keladigan bo'lsa, ha qildiring deb aytardik. Puli borlari ham hozir qochib qutula olmayapti. Xuddi shunday. Million pulingiz bor bo'lsa ham shu hujjatlarni soxtalashtirmang. Lutchi to'g'ri yo'l bilan oling va to'g'ri yashang. Ishchi vizaga yordam qila olasizmi? Ishchi vizaga yordam qila olamiz, faqat sizda ish beruvchi bo'lgani yaxshiroq. Bo'lmasam, agar siz o'zingizni sohangizni aytsangiz, agar sizning sohangiz qurilish sohasi bo'lsa, ish topib berishimiz mumkin, chunki qurilishda tanishlarimiz bor, xo'jayinlar, shu ish beruvchilar, ularga ham ishchi kerak, lekin siz ustasi bo'lish kerak, ishni ustasi bo'lishingiz kerak. Bu yerda yordamchilar ham topilyapti, faqat ishni ustasi bo'ladigan bo'lsangiz, shunda siz ularga qiziqroq bo'lishingiz mumkin va shundagina sizga kontrakt qilib berishligi mumkin. Men boshqa davlatning rabochiy vizasi bilan borib ID karta olsa bo'ladi. Yo'q, hozir unaqa emas. Bo'lardi, oldinlari shunaqa edi. Hozir bo'lmaydi. Boshqa davlatning rabochiy vizasini ola olmaysiz, faqat Portugaliyaning o'zining rabochiy vizasi bilan kelib ola bilasiz. Portugaliyaga, to'g'ri. Yo'q, ola olmaysiz. Chunki bu narsa o'tib bo'ldi. Mana rovna 2 yil bo'libdi. Bugun 3-iyun bo'lsa, shu 3-iyun kuni 2024-yili oxirgi kun edi. Shu qonun o'zgardi. 4-iyundan boshlab mutlaqo boyaga turist viza bilan kelib yoki boshqa rabochiy vizalar bilan ishchi yoki biznes rezidensiyalari va boshqa rezidensiyalarni olish yo'llari yopildi. Rovna 2 yil bo'ldi bugun. Hindiston elchixonasi amalda sudlanmaganlik haqida ma'lumotni qilib beradi. To'g'ri aytdingiz. Men shunday dedim. Как раз shu klientimiz shunday bo'ldi. Keyin men aytdim, nima uchun konsullik orqali qildirmadingiz desam, dedi. Chunki odamlar oson yo'lni topishadi. Masalan, bo'ldi, 100 euro bersam qilib beradi. Konsullikka borgisi kelmaydi. Lutchi konsullik orqali ochirga turib olsin. Shu kunlar kutib, kunlar sanab shuni olsin. Chem bunaqa riskovni ish qilgunicha. Bu juda ham opasni. Portugaliyada ham juda ham ko'p har xil odamlar bor. Opasni. Pul uchun hamma narsa qilishyapti. Endi Portugaliyada ko'proq yashab qo'yganlar uchun, endi hozirgi kunda masalan o'zimning ham yaqin tanishim Portugaliyaga qancha bir yashayotganiga bir 17 yil 20 yil bo'lib qolgan, 17 yil по-моему точно bo'lgan. Endi fuqarolik olmoqchi, endi fuqarolikka topshirmoqchi va endi shu odamda A2 уровенidagi sertifikati bor, tilni sertifikati. Qolgan hujjatlar tayyor. Metrikasi bormi? Metrikasi bu свидетельство о рождении с апостилем, перевод bilan, tarjima bilan hamma narsasi bor. Sudlanmaganlik spravkasi bor, apostili, tarjimasi bilan hammasi tayyor. Faqatgina konservatoriyaga borgan va topshira olmagan. Chunki konservatoriyadagi, ya'ni konservatoriya deymiz bizlar, ya'ni bu IRN shu именно shu fuqarolik prosesslarini ko'rib chiqadi, proseslarni qabul qiladi. IRN
borsa xodimlari qabul qilmagan, chunki aytgan bizlar bilmaymiz, bizlar hali farmatsevt deyiladi, bu ularga o'qitadi, ularni o'qitib tushuntirib qoida qonunlarni keyin ularga ruxsat beradi shu narsani qilishga. Hali bizlar farmatsevt olmadik degan va bizlar qanday qilib qabul qilishni ham bilmaymiz degani va bu odamni qaytarib yuborgan. Endi hozirgi kunda masalan onlayn topshirishga bo'ladi, lekin onlayn topshirilganda ham bu narsada xavfi bor, chunki orqaga qaytarib yuborishi mumkin yoki masalan sistema ishlab, biz hali ishlatib ko'rmadik, lekin sistema ishlamay qolishligi ham mumkin. Sistemaga masalan danlarni kirgizgandan keyin yuborish paytida, to'lash paytida shu to'lashlar chiqmay qolishi mumkin deb o'ylayapsiz. Endi ko'rish kerak. Albatta birinchi ko'rish kerak, keyin gapirsa bo'ladi. Hozircha endi o'ylayapmiz, lekin konservatoriyada aniq qabul qilishmayotgan ekan, chunki biz bilmaymiz deyotgan ekan. Opa necha oyda qaytish kerak Portugaliyaga? Agar sizni rezident kartangiz временный karta bo'ladigan bo'lsa, временный bu temporary deyiladi, 3 yillik, 2 yillik, 1 yillik shunaqa kartochka bo'lsa, unda 6 oyda qaytasiz. Agar sizda permanent bo'ladigan bo'lsa, permanent titul rezidensiya permanent deyiladi, 5 yillik bu imенно longa durasa emas, imенно permanenti, unda 24 oy ichida qaytsangiz bo'ladi. 24 oy 2 yil deb hisoblanadi. Shunaqa longa durasov degani, longa durasovlarga unaqa ограничение bermagan, chunki longa durasov bu Yevropada ishlab yurganlar. Yevropada ishlab, bemalol u yerda ishlab keyin qaytib keladiganlar bor. Qaytib kelgandan keyin kontraktlarini ko'rsatsa va oxirgi oyliklarini, masalan, hozirgi kunda oxirgi kamida 6 oy, 12 oy ko'rsatilyapti. Agar bizda masalan yaqinda bitta mijozimizga ham shunaqa xabar keldi. Aymadan yangilash ishlarini qilyapmiz. U odam 2024-yilning oktyabr oyida Portugaliyadan ketgan. Qanaqadir oilaviy sharoitlar bilan, qanaqadir bir muammolar bilan ketgan qozog'istonlik va hozir masalan hozirgi kunda Portugaliyada, lekin yangilash ishlarini qilyapmiz. Hozir uni 2024-yilning oktyabr oyidan 2026-yilning yanvar oyigacha bo'lgan doказательствоlarni so'raydi, ya'ni Portugaliyada ekanligini tasdiqlab berishligini so'rayapti. Ya'ni u albatta Portugaliyada bo'lmagan. U 2025-yilning oktyabr noyabrda kelgan, qaytib kelgan va yanvargacha ishlamagan. Ya'ni bu hozir tasdiqlovchi hujjatlar kirgizish kerak. Agar tasdiqlovchi hujjatlar kirgiza olmasa, отказ kelishi mumkin yoki u agar Qozog'istonda shu paytda Qozog'istonda bo'ladigan bo'lsa, nima uchun Qozog'istonda shunchalik qolib ketganligini ko'rsatib berish kerak. Bu degani, agar asosli sabab bo'lmasa, hujjatni annullirованиеga olib keladi degani. Endi bizlar albatta yordam berishga harakat qilamiz, himoya qilamiz. Hozir himoya tayyorlayapmiz. Bu tomondan xudo xolasa yutuqlarimiz ko'p. Alhamdulillah, haligacha hech kimda alhamdulillah отказ bo'lmadi. Allohga shukr. Lekin shunaqa narsalarda e'tiborli bo'linglar, ya'ni ko'p qolib ketmanglar iloji bo'lsa. Bu sizlarga xavf tug'ilishi mumkin sizlarga, chunki hujjatingni yangilay olmay qolishinglar mumkin yoki ko'p xarajatga tushib ketishinglar mumkin. Har bir masalan ish xarajatda, masalan hozir himoya tayyorlayapsiz deb, himoya ham bu xarajatga kiradi. Hujjatlarni perevod qilamiz, masalan Qozog'istonda bor hujjatlarni, qanaqadir ishlar qilgan bo'lsa Qozog'istonda nimalardir asosli sabablarini bizlar qog'ozda uni keyin tarjima qilamiz. Tarjima ham pul, hamma narsa bor, ya'ni xarajatga olib keladigan narsa. Shu yil Resibo Verde ochuvdim debdi. Qanchadan 23% to'lashni boshlayman debdi. Qachondan? Siz to'g'ri agar ochgan bo'lsangiz, imенно bu yili deganingizda 2026da ochgan bo'lsangiz, o'zi 23% to'lashingiz uchun siz oyiga 1250 dan ko'proq topishingiz kerak. Agar 1250 yevroga yetkazmay topayotgan bo'lsangiz, unda siz hech qachon, hatto 1 yildan keyin ham, 2 yildan keyin ham 23% to'lamaysiz. Agar siz
hozirgi kunda shu summadan balandroq topayotgan bo'lsangiz va yillik общий summa 15.000 yevrodan oshadigan bo'lsa, unda albatta siz to'lov ikkinchi rejim, ya'ni ikkinchi rejim normal rejimiga o'tasiz. Normal degan shu 23% to'lanadi degan. Endi yana bitta narsa, agar siz Portugaliyaning rezidenti bo'lsangizgina to'lamaysiz. Agar siz Portugaliyaning rezidenti bo'lmasangiz, finansda sizni adresingiz, masalan, Samarqandmi, Buxoromi, Toshkentmi yoki Shimkentmi, shunga o'xshab boshqa Portugaliyadan tashqari yoki masalan Madrid bo'lsa ham без разницы. Portugaliya bo'lmasa, rezident Portugaliya, ya'ni fiskalniy deyiladi, ya'ni налоговый rezident deyiladi, soliq rezidenti bo'lsangiz, Portugaliyani unda siz to'lamaysiz. Boya 1 yil o'tadimi, 2 yil o'tadimi, agar siz boya aytgan 15.000 gacha summa ko'rsatmagan bo'lsangiz, undan kamroq yoki 15.000 ga yaqin ko'rsatgan bo'lsangiz, unda siz to'lamaysiz. Agar rezidenti bo'lsangiz Portugaliyaning, agar rezidenti bo'lmasangiz, unda siz ochgan kuningizdan boshlab 23% dan to'laysiz. Tushuntira oldim? Rezidentlar uchun agar to'lamaydi, agar 15.000 gacha yetkazilmasa, rezident emaslar uchun ochilgan kundan to'lanadi. Bu narsa, bu qonun mana boyaga ikkinchi qonun 1-iyun 1-iyul 2025-yildan boshlab ishga tushgan. Shunaqa. Endi davom ettiraveray. Davom ettirganda bu именно yana aytib o'tilyapti, agar deydi sudlanganligi 3 yildan oshiq 3 yildan oshiq bo'ladigan bo'lsa, masalan, sudlanganligi 3 yildan oshiq bo'lsa va krimlar, unda albatta siz to'lov ikkinchi rejim, ya'ni ikkinchi rejim normal rejimiga o'tasiz. Normal degan shu 23% to'lanadi degan. Endi yana bitta narsa, agar siz Portugaliyaning rezidenti bo'lsangizgina to'lamaysiz. Agar siz Portugaliyaning rezidenti bo'lmasangiz, finansda sizni adresingiz, masalan, Samarqandmi, Buxoromi, Toshkentmi yoki Shimkentmi, shunga o'xshab boshqa Portugaliyadan tashqari yoki masalan Madrid bo'lsa ham без разницы. Portugaliya bo'lmasa, rezident Portugaliya, ya'ni fiskalniy deyiladi, ya'ni налоговый rezident deyiladi, soliq rezidenti bo'lsangiz, Portugaliyani unda siz to'lamaysiz. Boya 1 yil o'tadimi, 2 yil o'tadimi, agar siz boya aytgan 15.000 gacha summa ko'rsatmagan bo'lsangiz, undan kamroq yoki 15.000 ga yaqin ko'rsatgan bo'lsangiz, unda siz to'lamaysiz. Agar rezidenti bo'lsangiz Portugaliyaning, agar rezidenti bo'lmasangiz, unda siz ochgan kuningizdan boshlab 23% dan to'laysiz. Tushuntira oldim? Rezidentlar uchun agar to'lamaydi, agar 15.000 gacha yetkazilmasa, rezident emaslar uchun ochilgan kundan to'lanadi. Bu narsa, bu qonun mana boyaga ikkinchi qonun 1-iyul 2025-yildan boshlab ishga tushgan. Sudlanganligi 3 yildan oshiq 3 yildan oshiq bo'ladigan bo'lsa, masalan, sudlanganligi 3 yildan oshiq bo'lsa va krimlari terrorizm, kriminal bo'ladigan bo'lsa, bu altament organizatsiya, ya'ni bu kriminal ishlari yuqori darajada organizovanniy qilingan bo'lsa, davlatga qarshi qilingan kriminal ishlari bo'lsa va immigratsiya illegal, ya'ni nelegalna immigratsiya bo'ladigan bo'lsa, shu agar shunaqa narsalar ko'rsatilsa, demak fuqarolik berilmaydi deb aytilyapti. Shu narsalar ham bo'lmasligi kerak. Yana bir narsa aytib o'taman, u o'sha zo'r yangilik bo'lgan. Endi bunaqa narsa yo'q edi. Capacidad para asegurar propia subsistencia. Bu degani o'zingizni o'zingiz обеспечивать eta olasiz. Shuni ko'rsatish kerak ekan qonunda, ya'ni yangi fuqarolikka topshirayotgan paytingizda o'zingizni o'zingiz обеспечивать, o'zingizni o'zingiz ta'minlay olishingizni ko'rsata olishingiz kerak ekan. Ko'ryapsizmi? Yangi qonunda shunday asegurar propia subsistencia. Subsistencia degani bu o'zingizni o'zingiz ta'minlay olishingiz, ya'ni bu oylik haqida, daromad haqida gap ketyapti.
15 ming bo'ladigan bo'lsa, yiliga 15 ming, lekin oyini ham hisoblang. Chunki masalan, kimdir oyiga 1,5 mingdan topib yursa yoki 2 ming, 2,5 mingdan topib yuradigan bo'lsa, общий daromad, yillik daromadi 15 ming deb hisoblasa, bu yerda finans orqangizdan tushadi. Bu degani sizga 2-3 marta sizni 2 ming, 3 mingdan chiqargan resibularingizni yoki 1,5 mingdan chiqargan resibularingizni ko'radigan bo'lsa, endi payqab qoladigan bo'lsa, shunaqa davom ettirilayotgan bo'lsa, sizni sразу shtraf soladi va rejimingizni o'tkazishga sizga buyruq beradi. Bu degani siz oyiga yaxshi pul topyapsiz, ular общий hisobda yiliga, значит, 1,5 mingdan topsa, где-то yiliga 20 mingcha topyapti deb hisob qiladi. Shundan keyin sizga shtraf yuborishi mumkin, ehtimoli bor. Lekin yubormasligi ham mumkin. Shunaqa mijozlarimiz bor. 5-6 martalab resibu chiqargan 2 minglab, lekin yuborilmaganlari ham bor, lekin yuborish ehtimoli bor. Aytibdi, agar shu fuqarolikka topshirilgan paytda naturalizatsiya, ya'ni naturalizatsiya degan bu yashab qolgan, shu yerni a'zosi bo'lib qolgan, ya'ni integratsiya qilingan odamlar haqida aytiladi. Bu imенно Portugal tilida gaplashuvchi mamlakatning fuqarolari, masalan Braziliya bo'ladimi, Angola bo'ladimi, Cabo Verde bo'ladi. Shunga o'xshab bu mamlakatlarning fuqarolari 7 yil legalna yashasa bo'ladi va shundan keyin fuqarolikka topshirsa bo'ladi deyilgan. Qolganlari degan 10 yil degan. Qolganlari 10 yil. Bu degani masalan Portugal tilida gaplashuvchi mamlakatlarning fuqarosi emas, boshqa mamlakatlarning fuqarosi, masalan aytaylik O'zbekiston fuqarosi yoki Amerika fuqarosi bo'lsin, Kanada fuqarosi bo'lsin, ular 10 yil legalda yashab berishi kerak deyapti. Farzandlari tug'ilganlar haqida nima aytyapti? Agar deyapti, kichkina farzand Portugaliyada tug'iladigan bo'lsa, bu chet elliklarning farzandi bo'lsa, unda ota-onasining birida albatta 5 yillik rezidensiyasi bo'lishi kerak. 5 yillik deganda qana 5 yil rezidensiya olganiga, birinchi rezidensiya olganiga 5 yil to'lgan bo'lishi kerak. Ya'ni 5 yil legal yashab kelayotgan bo'lishi kerak. Va shundagina deyapti, farzandlariga fuqarolik beriladi. Ya'ni beriladi deganda u fuqarolikka albatta alohida ariza topshiriladi va shundan keyin bu narsa beriladi. Oldinlari 1 yil edi, bu aytib o'tdim. 1 yil legal yashab qo'ygan bo'lsa ota-onasi, demak berilardi. Hozir unaqa emas, 5 yil deyapti. Inscrição e frequência regular na escolaridade obrigatória deyapti. Bu degani farzand Portugaliyada tug'ilsa, oldinlari xuddi tug'ilgan zahoti ota-onasining birida rezidensiyasi bo'lsa ola bilardi. Hatto o'qimasa ham, sadikka bormasa ham, masalan, bemalol topshirsa bo'lardi yoki bemalol ola bilardi. Endi hozir bu yerda aytibdi, 5 yil ota-onasida bo'lganidan tashqari deyapti. Shu farzand Portugaliyada o'qimoqchi, ya'ni sadiklarga yozilganligi, endi kichkina farzand bo'lsa sadikka yoziladi yoki maktabga, agar balkim keyinchalik farzandingiz anaqa qiladigan bo'lsa, v общем, shu yerda o'qiyotgan, bu sadiklarga boryapgan yoki yozilgan bo'lishi shart deyapti. Fuqarolikka topshirganini ko'ryapsizmi? Ota-onasini ham kriminal bo'lmasligi kerak deyapti. Shu narsa haqida aytib ham o'tilyapti. Ya'ni ota-onasining kriminali toza bo'lishi kerak deyapti. Aytibdi, endi oldinlari deyapti, avtomatik tarzda beriladi deyapti. Bu endi bunisi hech qanaqa avtomatik tarzda emas. Albatta arizalar topshirilgandan keyin, deklaratsiyalarga qo'l qo'yilgandan keyingina beriladi deyapti. Endi yana bitta narsa, as alterações entra em vigor dia 19 de maio 2026. Ya'ni bu hamma o'zgarishlar 19 may 2026 yildan boshlab ishga kiriladi deyapti. Bu уже kirildi ishga. Endi agar hozirgi kunda kutilyapti, Portugaliyaning
Portugaliya, ya'ni Governo, bu Governo degan bu Portugaliya mamlakati 90 kunni ichida shu qoidalarni tushuntirishi kerak. Qanaqa qoidalar asosida ish olib boriladi, bu qoidalarga yorug'lik kiritish kerak, ya'ni tushuntirish kiritish kerak deyapti 90 kun ichida. Ya'ni bu degani Portugaliyada yashovchi fuqarolar kutish kerak deyapti. Nasionalitetlariga topshirmay turish kerakda. Lekin yaqin kunda ikkita oldingi topshirilgan, yanvarda topshirilgan va avgust 2025-yilda topshirilgan ish vizasi va yanvar 2026da topshirilgan ish vizasi ikkalasi ham konsullikka kirib topshirgandan keyin ikkalasida ham odobrение chiqdi, ruxsat berildi. Shunga ham Xudoga shukr xursandmiz. Endi qolganlari hali analizda, yana где-то aytaman, yana ish vizasi bo'yicha 3 ta odam bor. Ish vizasi hali yana biz qarab turibmiz, lekin ularga hali odobrение kelmadi. 3 ta emas, qanaqa 3 ta, 5 ta odam bor. Kechirasizlar, 5 ta odam bor ekan. Hozir 3 ta deyapman, keyin qarasam 5 ta. Yana oxirgi marta yana aprelda 2 tasi kirgan. Mana elchixona hozir aytdim, qancha marta aytib o'tdim, o'zlari qabul qilmayotgani uchun vizaviy sentr, именно BLS vizaviy sentr orqali qabul qilishyapti. BLS ni o'zida hozir joy olib bo'lmayapti. Kimdadir masalan o'sha joy olingan bo'lsa, ularga premialniy joylar ochilyapti, ular oilasi bilan kirish uchun. Ya'ni u premialniy joylar degani bu oilaviy kirishga qo'shimcha pul to'lasang, oilangni ham olib kirib viza so'rashga ruxsat bor deganida. Bu uchun основной заявителda, asosiy arizachida oldin joy olingan bo'lish, очередь, ya'ni zapisi bo'lishi kerak konsulstva emas, shu vizaviy sentrga. O'zbekistondan turib kuzatayotgan bo'lsa, agar portugal tilini o'rganmoqchi bo'lsa, portugal tiliga qiziqib, portugal universitetlariga kiramiz degan niyatlari bo'lsa, Xudo xolasa bizlarda yangiliklar bo'ladi. Portugal tilini ochmoqchimiz, portugal tili kurslarini. Faqat bu hozircha государственный akkreditatsiya deyiladi. Bu degani sertifikat berilib, bu xohlagan masalan fuqarolikka topshirmoqchimisiz, sefga, aymaga topshirmoqchimisiz, shu paytda o'tadigan sertifikatlar bo'ladi. Davlat akkreditatsiyasida o'tgan sertifikatlar emas, oddiy sertifikat bo'ladi. Chunki bizlar hali davlat akkreditatsiyasidan o'tish uchun juda ham ko'p vaqt ketadi. Bu olish oson emas, litsenziyasini olish oson emas. Shunga hozir oddiy kurslardan boshlamoqchimiz. Portugal tili o'rganiladi, sertifikat shu beriladi bizlar tomonidan, lekin bu davlat akkreditatsiyasi o'tgan sertifikat bo'lmaydi. Bu sertifikat keyinchalik bizlar litsenziya olib, davlat akkreditatsiyasi o'tganimizdan keyingina bu sertifikatlar shunaqa sertifikat bera olamiz. Hozircha faqat til kursi o'qituvchi bo'ladi, darslarni hammasini o'tadi, hamma narsa yaxshi bo'ladi, faqat sertifikatga keladigan bo'lsak, sertifikatlari ya'ni faqat o'qiganlik haqida ko'rsatiladi, darslarga qatnashganligi, o'qiganligi, urovni haqida ko'rsatiladi, lekin bu fuqarolikka, aymaga o'tadigan sertifikatlar emas deb aytyapman. Hozircha shunaqa. Keyinchalik xudo xolasa akkreditatsiyalardan o'tib, litsenziyalarni olganimizdan keyin o'sha boshqacha sertifikatlar beriladigan bo'ladi. Endi hozircha portugal tilini kursini ochish niyatimiz bor. Endi xudo xolasa duo qilib turasizlar. Allohning irodasi bilan, Allohning xohishi bilan ochiladi. Shunaqa. Endi bizlarda ham, menda ham vaqt 8 dan qancha 5 minut o'tibdi. Endi men ham ishlarimni tugatsam, bu bugungi kunda qatnashganinglar uchun, jonli efirda bo'lganinglar uchun sizlardan minnatdorman. Boringlarga shukr. Mana bu yerda bizlarning mijozlarimiz kirib kelyapti. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Endi bular ham mana
hujjatlarni kutib yurganlar bor, hujjatlar chiqib, javoblari chiqib qo'ygan, lekin hali kartchkalari hali qo'lga yetib kelmaganlari ham bor. Boringlarga shukr, xudo xolasa qo'linglarga rezidensiyanglarni olasizlar. Demak, davlat tomonidan ruxsat berilgan bo'lsa, demak olasizlar. Xudo xolasa ozgina sabr qilsangiz, shuncha sabr qildinglar. 1 yildan ziyod dashmasam 1,5 yilga qarab ketyapti. Sabr qildinglar. Endi bu yog'i ham albatta yaxshi bo'ladi. Endi sabr tegida yaxshiliklar bo'ladi. Sabr qilgan odamlarga faqat yaxshilari bo'ladi. Shunga sabr qilib, to'g'ri yo'l bilan olganlarga nima yetsin. Agar hujjatlarni soxtalashtirib, qanaqadir yaxshi emas ishlar bilan qo'lga kiritilgan hujjat bo'lsa, bu narsani keyinchalik последствиялari, qiyinchiliklari bor bo'ladi. Endi shunga ham e'tibor qilish kerak. Hujjat ekan deb olavermash kerak. Faqat to'g'ri yo'l bilan olingan qonuniy hujjatlarni, rasmiy hujjatlarnigina olinglar. Va shundagina hech qachon afsuslamaysizlar qilgan ishinglarga. Xo'p, rahmat. Rahmat. 3 yil 4 oy bo'ldi. Endi siz topshirib qo'yganingizdan boshlab hisoblayapsiz. Siz bizning 3 yil oldin bizning mijozimiz emas edingiz. Endi 1,5 yil bo'lyapti bizning mijozimizsiz. Shunaqa. Undan oldinlari sizni ishlaringizni olib borganimizda balkim yaxshi rezultatlar уже olgan bo'lardingiz deb o'ylayman. Endi ko'raman, endi bilmayman, endi aytaman. Atak Xudoga shukr, hamma ishlarimizda yaxshiliklar, hamma narsa yaxshilikka. Xudo xolasa. To'g'ri, mayli. Unda xayrlashamiz. Keyingi Xudo xolasa jonli efirimiz bizlarda shanba kuniga to'g'rilayapmiz. Shanba kuni bo'lib o'tadi va bu jonli efirimizda Xudo xolasa yaxshi mavzuda chiqamiz. Endi sizlardan so'rab qolgan bo'lardim, agar o'zinglar rahmat, hammasiga rahmat, sizga ham rahmat, sabr qilib, shunaqa bizlarga ishonch bildirib kutib yurganingiz uchun va mana rezultatlaringiz ham bor. Endi xudo xohlasa kartochka olsangiz bo'ldi. Sizlardan ham so'rab qolgan bo'lardim. Qanaqa mavzularni olib chiqaylik? Qanaqa mavzularni eshitginglar kelyapti? Qanaqa mavzularda gaplashginglar kelyapti? Shularni ham aytsanglar, balkim bizlar ko'rib chiqib shu narsalarni olib chiqamiz. Chunki bu mavzular sizlarga qiziq bo'lsa, menga ham yaxshi. Sizlarga qiziq bo'lmagan mavzuni olib chiqish menga ham unaqa qiziq emas, chunki birinchi niyatlardan biri albatta sizlarni savollaringizga javob berish. Maqsadimiz ham shu. Agar savolingizga javob bera olsak, demak bu maqsadga muvofiq bo'lgan bo'ladi. Xo'p, rahmat. Unda o'chiraman. Keyingi efirda ko'rishguncha xayr. Sog' omon bo'linglar. Xudolarga shukr.